hay, ko'p seporyapsiz. Keling, menga qarang, mana. Kaftingizni 75% suvga tiqib, 4 ta barmog'ini birlashtirib, suvni olib, chiqishiga 0,2 sekund qolganida chochib yuborasiz. Tushundingizmi? 8-sinf fizika, shuni ham bilmaysizmi? Keling, qilolmayapsiz-da, sariq oqarlashib ketish kerak. Mana bunday qiladi. Qarang, qanaqa zo'r. Voy oyijon, shunaqa zo'r. Siz hamma narsani bilasiz-ku, yomon pazandasizda. Yog'ni qizdiring, o'zim pishiraman. Qilolmayapsiz-da. Keling, qarang, qalin bo'lib ketyapti. Men bundan ko'ra po'chog'ini yesa ko'proq kartoshka yegan bo'lamiz. Bering bu yoqqa. Uzr oyijon, faqat jahlingiz chiqmasin. Xijolatdaman, hech eplolmayapman-da. Yo, mayli, men ham kellik paytim sizdek bo'lgan o'rganib ketasiz. Ha. Kelar, mana ko'ringiz, hamma joylarni artib bo'ldim, chaylarni artdim, vannalarni ko'p qilib yuvdim, hojatxonalarni cho'tkalari bilan ishqalab, oppoq qilib yuvib qo'ydim. Voy oyijon, kechiring. Hech ham sizga mos kelib bo'lolmayapman. Bo'ldi, o'ylamang. Men ham kellik paytim shunaqa bo'lganman, o'rganib ketasiz. Boring, siz serialingizni ko'ring, men bitta ovqatcha olsay qani. Dunyo shunchalar qimmatmi yoki arzonmi yoki o'ptimmi? Dugonajon, qanuniy bo'latyaptimi? Voy, ish qilishni umuman bilmayman deb hamma ishni o'zlariga polniy qildirib yotma. Antalya bo'tirib ko'rardi bo'lib yotibdi. Toshbaqan tuxumidan spagetti qilib keling. Qanaqa qilinadi oyijon? O'g'lim nomeri nechi edi? Bo'pti, qilib kelaman. Tezlashing, o'zingga 8 oyoqdan shashlik yeyman.